muallim keldi. Mening ismim Ali Qurban. Bu yil 33 yosh kirdim. Men yaxshi ko'radigan bir yozuvchi meni pensiyaga o'qitibdi. O'zi oddiy, unumi tiz, hatto dehqonlarmi biladigan. Buni anglab to'limi xursand bo'ldim. Amaliyotdami men rostilla oddiy yashashni yaxshi ko'raman. Bo'sh vaqtlarimda sayohat qilishni yaxshi ko'raman. Sayohatda meni hayajonlantirdigini boradigan joy bo'lmasdan, balki berish jarayonidir. Ko'pincha yerlarga aeroplanda borganligim uchun osmonda turgan osh vaqtlarimni yaxshi ko'raman. Yerda turgan vaqtlarimizda osmon qarab o'ylanamiz. Bizdan vaqtliq ayrilgan yoki tek ayrilmagan kishilarni seg'inganda osmonga nazar tashlaymiz. Halbuki osmonda turganda ishlar undoq bo'lmaydi. U vaqtda biz yer taraf qarab o'ylaymiz va seg'inamiz. Bu xil o'ylash va seg'inish bizni o'zimizga texim yaqinlashtirdi. Ana shundoq paytlarda biz izlayotgan narsaning yiroq osmonda bo'lmasdan yenimizda va qalbimiz ekanligini his qilamiz. İnsanning yer sharidagi birdan-bir o'yining uning qalbi ekanligini tunib yetganimizda, darhol uning qaytib kelimizda hozir yashashga boshlaymiz. Hayotim sonlar dunyosidagi ko'p, oz va bir degan ufqumlar ichida o'tdi. Ko'plik hayotim bo'lsa, har xil ommaviy faoliyatlarga qatnashgan vaqtlar bo'lib, Ali muallim nomi bilan nurg'un kishilarning mang bo'lgan hurmati, havisi, hasdi, shundoqla gumoni orasida davom etdi. Ularning mang yangratgan chavaklari quloqimga muzatning qarmoqqa qalaymiqan, biroq anglaversa bir xil ritmni his qilg'il bo'ladigan simfoniyasiga o'xshaydi. Madihlaşlarni yaxshi ko'raman, biroq chavaklarga xumar bo'lib yashash odamni zaharga xumar bo'lib yashagandanmi echinarli holatga mubtalo qiladi. Bu haqiqatni bir sekundmi esimdan chiqarib baxmadim. Ozliq hayotim bo'lsa, do'stlarim bilan o'tgan hayot. Ularning ichida qizlarmi, o'g'illarmi bor. Ularning ichida yana haqiqiy do'stlar, do'st bo'lishga tirishayotganlarmi bor. Ba'zi do'stlarimning tafakkuri meni hayron qoldirdi. Ular bilan paranglashish menda ozoda tuyg'u paydo qildi. Men eng yaxshi ko'radigan vaqt bo'lsa, birlik vaqtim, ya'ni yolg'iz qolgan vaqtlarim. Bundaq chaqlarda ko'zimni yumib o'yga cho'kaman. Chunki o'zimizni ko'rish uchun ko'zimizni yumish to'g'ri keladi. Ko'zim ko'rishga odatlanib qolgan bir dunyoni ko'rishdan to'xtaganda, ko'rishga muhtoj bo'lgan yana bir dunyoni ko'rishga boshlaydi. Shu esimizda bo'lish kerakki, biz olamda yashaymiz. Shundaqla olam bizda yashaydi. Acaba nafaslaringlar sizlarni hayron qoldirmadimi? Dal mushundaq vaqtlarda men kim degan savolni so'rayman. Har qanday bir faylasuf yoki avliyo mushu savol orqali hayotini boshlaydi va mushu savolning javobi orqali hayotini tamomlaydi. Hayotimning o'xshamagan bosqichlarida o'zimning kimlik to'g'risida har xil aqliy va ijtimoiy xulosalarga keldim. Biroq har qitim bir kimlikni topgan vaqtimda uningdan olqishtirishman, davomli tirishayotman. O'zim va boshqalar tarafidan berilgan nomlarni rad qilib kelyapman. Hatto cho'ng onamning "Sen mening eng aqlli navram" degan maqtashlarimga quloq solmaslikni o'rgandim. İnsonga berilgan kimlik uni tushab qo'ydi. Harakatdagi narsaga qandoq ism qo'yg'ili bo'lsin, odamning eng cho'ng xatoligi o'ziga bo'lgan tunishni boshqalarning uningga bo'lgan tunish orqali yakunlab olishdir. Boshqalarning ko'z orqali ko'rishdir. Natijada kishilarning bizdan kutgan umidi va orzular bilan o'zimizning asli kimligi va orzular orasida salohiyat krizisi yuz berdi. Burun bir odam bo'lib ma'lum shahardan o'tib ketib borganda nihoyat charchab ketganlikdan ashu shaharning obod bir bozorda uxlamoqchi bo'ldi. Biroq ertasi uyg'onib nurg'un kishilar orasidan o'zini topolmay qilishdan ansirab, putiga qizil latidan birini chekib, o'ziga belgi selib qo'yibdi. Bu kishi uxlab qolgandan keyin shu shaharda yashaydigan bir qiziqchi uning putidagi qizil latini elib, o'zining putiga chekib, uning yenida uxlab qoldi. Heliq kishi ertasi uyg'onib
qizil latining yendik odamning putiga bog'liqlik ekanligini ko'rib hayronlik ichida sen menkansan, undaq bo'lsa men kim deguncha taq chiqib ketgan ekan. Har qanday narsa o'zi bo'lishni orzu qiladi. Tash bo'lishni, mushuk bo'lishni, shir bo'lishni degandek. Albatta menmi faqat va faqat o'zim bo'lishni o'ylayman va izlayapman. Shuni his qildimki, odam o'zining kimligini bilishdan avval o'zining kim emasligini bilish kerak ekan. Bu kitobni yozish planim xili burulli bo'lgan bo'lsa-mu, izchil kayni kechiktirib keldim. Bir kuni Shanxayning ma'lum bir kitobxonasini cho'glayotganimda, ma'lum bir kitobdagi bir jumla ko'zim tushib qoldi. Yo'q, to'g'risi, u jumla ko'zimga tushdi. Ma'lum bir ishni qilish orzuyingga harakat hamroh bo'lmasa, demak, asla orzuying u ishni qilmaslik. Menga bishorat shaklida uchragan bu jumla mazkur kitobni yozishni boshlashimga turtki bo'ldi. Xotiramni oldim. Xatlar pishg'irim issiqdiki, hayotiy kuchga to'lgan qor chumillardek sap tuzib mengishga boshladi. Kitobda tasvirlangan muallim bo'lsa, mening bir xil yuqori chastotadagi ro'yi holatim bo'lib, yozuvchilar buni ilhom deb ataydi. Men muallim deb atadim. Kitob boshdan oxir turmushimda yuz bergan hikoyalar orqali kishilar yo'liqqan va yo'liqadigan turli psixik to'salg'ularni muallim so'zlari orqali hal qilish shaklida yozildi. Bu kitob orqali o'qirmanlarim onda-sonda ta'liylik qurlarni ushlatib qolsa, ajib emas. Muallim bilan tunji uchrashish. Oliy maktabni bitirgandan keyin maktabdagi men hayotiga kirgan va mening hayotim kirgan barliq ishlar bilan bo'lgan munosabatim tuyuqsiz uzildi. Ularning ichida pivi xumar yatoqdoshlarim, tirishchan saboqdoshlarim, shundaqla opamdan qolsa, meni tunji quchoqlagan qiz do'stimmi bor. O'qish bitirgandan keyin men dunyoga o'z talantini tuntib qo'yish ulug'vor orzusini ko'ngli pukkan o't yurak bir yoshdan pul tejash uchun To'rxonning kartasiga biraqli pul qachilab, kecha bilan kunduzning ma'nisi va farqini ayriy olmaydigan tushkun maxluqqa aylandim. U chog'lardagi men xuddi Kafka asarlaridagi metamorfizlangan vaqirash imtiyozidanmi mahrum qolgan qurtqa o'xshaydi. Garchi orzuyim boshqalarni davolaydigan doktor bo'lish bo'lsa-mu, natijada oilamni, shundaqla o'zimni yorlandiradigan kasalga aylandim. Reallik yuzlanish emas, uningga qarashqim jur'at qila olmas bo'lib qoldim. Mag'lubiyatning ochiq yitlari dimiqimga urilib, har nafasda meni qiynaydi. Yana shu vaqtda o'lim bilan tunj uchrashdim. Meni eng yaxshi ko'radigan tog'am o'ldi. Menga tunji ragatga yasashni va etishni o'rgatgan. Shundaqla cho'ng bo'lsam uningdek bo'laman degan tog'am o'ldi. Tuyuqsiz o'mich bo'lib qolishni orzu qildim. O'michning to'rida qalaymiqan turmushimdan faqat o'michga aylanish orqali qutula olaydim yoki qabul qila olaydim. Ana shundoq kunlarning biri televizorda Shaparang polvon kinosini uchratib qoldim. Shaparangdanmi polvon chiqamdi dedim ichimda. Kino davomlashib, ma'lum yeriga kelganda Shaparang polvon ustoziga o'zining qorong'udan qo'rqadiganligini aytdi. Ustoz uningga sen qo'rqqandan hamma odam qo'rqidi. Agar sen o'sha narsadan qo'rqmasang, u chog'da hamma odam sendan qo'rqidi deb javob berdi. Mengamga chaqmoq ilohiy to'rining bo'lqisdekli tekkan bu jumla meni o'ylantirib qo'ydi. Asli menda bo'layotgan kelgusdan ansirash, mag'lubiyat tuyg'usida bo'lish, o'zgarishdan qo'rqish, reallik yuzlanmaslik, tushkunlik va kimlikni topolmaslik qatorliq tuyg'ular mendagi shaxsiy masala bo'lmasdan, balki bir xil universal ro'yi ojizlik ekanligini tunib yetdim. Shundaqla 20-asrda yashab o'tgan Fransiya filosofi Sartrening odam o'rtaq kasal bo'ladi, ayrim saqiydi degan gapini tushungandek bo'ldim. Kallamdagi tuman minglagan ovozlarning ichida tuyuqsiz bir ovoz intayin kuchli va jarangli holda yangradi.
odam jasoratga to'lganda kesel karabutidimi qahramon paydo bo'ladi. Sen kim? deb so'radim bu ovozdan. Men bo'lsam sening tex yashab boqmagan qisming. Undaq bo'lsa, isming muallim bo'lsin. Shu kundan boshlab muallim menga pat-pat hamroh bo'lishga boshladi. Shaparangdinmi palvon chiqadiganligiga oxir ishandim. Qiyinchilikqa javob. Taychoqlardek, taylaqlardek o'zimni bilmay, xudimni bilmay sana etilib bordim. Ondan meni yerga urding. Qopalmadim. Qopsam yana yiqilishdan qo'rqdim. Ondan meni qushlar zangliq qildi. Anam bo'shkni ko'tarib qaydigan holda safarga mangdi. Shuningdan beri qo'ylarni beqib, qo'ylar meni beqib, o'rmonlarda, jangallarda eğitdan qo'rqib, bo'rdan qo'rqib, bo'ri keldi deb to'lab, o'zimni aldab, putimning uchida dassab yashab yurdim. To'g'risi, kechib yurdim. Bir kuni jenim anam, güzel anam ak qushqashqa aylanib, og'zida bir tal yupurmoq oldimga qo'ndi. Anam dedi: "Jenim o'g'lim, jasur o'g'lim, sen tug'ilganda qashlaring qo'yib, qo'y ko'zlaring yanar tog'ning o'ti. Mahaldagilar kun tug'di, oy to'ldi deb to'lishib tantana qilgan edi. Dadang matta shu bir qitim kulgan edi. Dal shu kuni hushtak chelindi. Uruq tuproqdan qo'pqandek. Avval barmoqimni, ondan qomatimni devilar kabi ko'tirishga boshladim. Dal shu kun meni yiqitgan taqqa qarab, shamol qarab, ulluk tovladim. Kel. Makbetni to'sqan shamol. Kel. Men saqlavatıman. Saqlay olmaydi degan joyda, turolmaydi degan joyda, tursimi egilib turdi degan joyda ko'yiyotgan nayni chelib seni saqlavatıman. Kel. Burunqi aybiting bilan kel. Ular Babilonda mangandek. Qo'limdagi yog'och qilich titrayotdi. Bu rost. Biroq qo'limdan tushmaydi. Bu rost. Sen ko'rgan keraksiz yog'ochlardan kiyima yaslab bo'ldi. Haqiqiy bilim. Bu vaqa 2000-yili Otish poyezd stansiyasida yuz berdi. Yük taqisining yarimidan ko'pragi non bilan to'lgan Ali poyezdning kelishini taqozolik bilan saqlayotdi. Uning burni bilan ko'zi bo'lmagan bo'lsa, chiroyi kishilarning diqqatini ancha tortmaydi. Ali tuyuqsiz taqqa qaradi. Tog'larning cho'qqilari bir-biridan farqlangan bilan osti o'xshash takshishgan, dedi ichida. Oldirmasan, dedi teshida. Tuyuqsiz oldingi oqshom dadisi bilan shaxmat o'ynagan vaqtni asildi. Shaxmatning bir peshkisi yutib ketgan bo'lib, uning o'rniga dadisi 5 ponglik tangini ishlatgan edi. Atisi safar qildiganligini kallasiga kirgizib olgan Ali bu bir qo'l shaxmatni qancha tez oxirlashtirishni o'ylagan siri dadisi shuncha oldirmay o'ynashga tirishadi. "Bo'ldi, o'ynamayli dada", dedi u taqat qilib bo'lmay. Uning ustiga gardamni tatqizib qo'ydi. "Baribir uftiraman." Dadisi izchil ko'zini shaxmat taxtasidan uzmagan holda uningga: "Angla o'g'lim, safarga mangmoqchi bo'layotsan. Oyda 400 yan seperishdan boshqa men sen uchun ko'p ishlarni qilib beramayman. Biroq shuni esingda tutishing kerakki, hayot mush bir qo'l shaxmat o'ynaganga o'xshaydi. Ba'zida uftirsan, ba'zida uftirsan. Ikkilisi sana foydali. Eng xatarlik bo'lgani o'yinning o'rtasida voz kechib ketib qolish. Bunda qilsang, mangu shaxmat taxtasining oldiga kelishdan qo'rqadigan bo'lib qolsan. Gardangni yo'qotish hammani yo'qotganga barobar emas. Bu bir qo'lni oxirgacha o'ynab ondinma", dedi va otni bir qadam mangdi.
poyezdning kelishini taqozolik bilan saqlayotgan Ali to'xtamay soatiga qaraydi. O'zining to'xtamay soatga qarashdan bezar bo'lib, oxiri soatni to'xtatib qo'ydi. Vaqtni unutib ketish uchun o'zida bor bo'lgan birdan-bir kitobni qo'liga oldi. 3 kun burun mushu bir kitobdan boshqa hamma kitoblarni setib atgan edi. Chunki u ko'p kitob o'qishdan bir kitobni ko'p qitim o'qishning texmo muhimligini biladi. Uningga qiyin bo'lgani do'stlar bilan xushlashish bo'ldi. Do'stlarining uni seg'inmaydig'ini bilsa-mu, o'zining do'stlarini seg'indiganligiga ishonadi. Doim laglak uchirib o'ynaydigan yurtining ko'k osmoniga yana bir qitim astoydil qarashga ulgurmayla poyezd yetib keldi. Yuragi hayajon bilan to'lgan bo'lsa-mu, chiroyi buni oshkorlamaydi. U oliy maktabga mengyotdi. Ba'zi narsani unutish uchun, yana ba'zi narsani aslash uchun ketib boradi. Tonishlar bilan yotlashish uchun, yotlar bilan tonishish uchun ketib boradi. Mavjudlik tuyg'usi yetarlik bo'lgan kichik ko'ldagi cho'ng beliq bo'lishdan mavjudlik kirzisiz saqlab turgan bepoyon cho'ng dengizdagi kichik beliq bo'lish uchun ketib boradi. O'zini dunyoga, dunyoni o'ziga bildirish uchun ketib boradi. Xo'shlashish uning uchun o'ng'ay edi. Chunki barliq saboqdoshlarining ichida uni uzitish uchun chiqqanlarning soni eng oz edi. Ikkinchi dunyo urushiga mangan askarlarni uzitish uchun chiqqan ayollardek, Alini uzitish uchun chiqqan onasining uning peshonasiga so'yganda qolgan namlik texi qurmayla u poyezdga chiqdi. Orqa qaramadi. Tag'isining qo'lini oldidagi saponga qo'yib, ko'zi orqa qargan kishi muvaffaqiyatdan so'z ochmasin degan so'zi uning yodida edi. Texmi muhimi orqaga qarsa nima ishlarning yuz berishdan ansirdi. Yosh to'kkan holatini onasiga ko'rsatishni xohlamadi. U bilim elish uchun ketib boradi. "Men qaysisining haqiqiy bilim ekanligini qanday bilaman?" so'radi Ali. Muallim keldi. Bilim demak, yo'ruqliq demakdir. U sana kirgan aman seni o'zgartib etadi. O'rganishga boshlaganda o'zingning asli kasal ekanligingni bayqaysan. Shunga ba'zida kasallarni tabriklash kerak. Chunki ular hech bo'lmaganda o'zining kasal ekanligini biladi. O'rganishga boshlaganingda o'zgarishga boshlaysan. O'zgarishga boshlaganingda seni qora besishga boshlaydi. Cho'chib uyg'onib ketsan. Albatta, bu g'aflat uyqusida yotgandan afzal. Haqiqiy bilim bilan uchrashganingda g'alati bo'lib qolsan. Ba'zida hush kallangdan odishib qolgandek his qilasan. Ansirama. Pili qurti kipinakka o'zgardigan paytda ajoyib qiynaldi. Albatta, haqiqiy bilimni izlab topmoq uncha o'ng'ay emas. Avu tog'da oltin bor deyishni hamma odam biladi. Biroq osh oltinni qazib chiqish basi mushkul ish. Uning uchun sonsizligan keraksiz tosh to'plarni ilg'ib etishingga to'g'ri keladi. Haqiqiy bilim mundaq kuch aloylikni o'z ichiga oladi. Birinchidan, u seni hayron qoldirish kerak. Bilgan vaqtingda ko'zlaring chakchiyib ketish kerak. Qalbingning o'zingni unutib qolgan, biroq odatlanib qolgan tugillari yeshilib ketgandek his qilishing kerak. Ikkinchidan, uni hayotingda amaliy ishlatkili bo'ladigan bo'lish kerak. G'alabdan chiqmaydigan xanjardan yip o'tkazguli bo'ladigan yengni afzal. Uchinchidan, har qanday o'g'inaman degan odam uni o'g'inalaydigan bo'lish kerak. Angla Ali, balkim mendan bilim sana nima foyda olib keldi deb so'rashing mumkin. Men sana bilim orqali men oxiri o'zimning do'stiga aylandim deb javob beraman. Bu bakchong ilgirlash. Undaq odam mangu yolg'iz qolmaydi. Undaq odam butkul insoniyatning do'stiga aylana oladi. Bo'ri keldi. U bir qish fasli edi. Talada oppoq deb ketkili bo'lmaydigan qor lapildab yog'moqda. Qarning orqasidagi bino g'ova ko'rinib turibdi.
xuddi qarmanga sen reallikni ana shunda g'uva ko'rsan deb pichirlayotgandek tuyuldi. Andımında yemeklik izdavatgan ve yoki balasını izdavatgan qushqashlar gah paydo bo'lib, gah g'oyib bo'ladi. Qushlar o'zi bilmaydigan yerga berishga amroq keladi. Biroq biz odamlar bo'lsak, kunlarimizni o'zimizga tonish dunyomizda o'tkazishga tirishimiz. Notanishlikdan, jindan qo'rqqandek qo'rqimiz. Aram ko'ngan turmushlarimizda o'zgarish bo'lishini o'ylash bizda vahima paydo qilsa, o'zgarish bo'lish bizni sarasimga soladi. Natijada boshqalarni o'z dunyomizga so'rab kirishga o'rnimiz yo'q. O'z dunyomizdan chiqishga jur'at qilolmaymiz. Qiziqarli yeri shuki, hamma odamni uyimizga akirgandan, uyimizdan chiqib ular bilan uchrashishning asli to'g'ri va o'ng'ay ekanligini biz texicha tonib yetmadik. Derizam sirtidagi o qushlar mening safar qilishimni, bilishimni va tushunishimni saqlab turayotgan boshqa bir dunyoning borligidan bishorat berib turayotdi. Talis piramidaning egizligini sayisini o'lchash orqali bilgan. Arximid oltinning safliq darajasini oltin siqib chiqargan suvni o'lchash orqali bilgan. Kolumbo yer sharining shaklini paraxotning yelkini orqali bilgan. Undaqda piramidadimi egiz, oltindimi sap, dengizdimi hayvatlik biz odamlarning qimmatini nima orqali o'lchaymiz? Muallim keldi. Qara Ali. Pakar odamni igiz tog'ning ustiga o'ltirg'izib qo'ysangmi, u yanil pakar odam. Giganit odamni cho'nqur o'rak ittirib etsangmi, u yanil giganit odam. Birovni o'lchmoqchi bo'lganingda uni yalang'ashlab ko'r. Taqagan zibu zinnatlarni, qimmatbaho kiyimlarni, pullarni, namlarni, hatto badanlarini soldirib et. U odam kattalikni aşı narsalardan oriyat olganmi yoki haqiqiy o'ziningmi? Buni uning ro'yitidan ko'r. Odamning ro'yiti o'zini tunib yetish darajasi bilan o'ngtanasib bo'ladi. Tashqi realligi bo'lsa, o'zini tunib yetish darajasining sirtqi ifodalanishi bo'ladi. O'zini tunib yetish darajasi bo'lsa, u yo'liqqan va yangan qiyinchiliklar orqali shakllandi va o'rlaydi. Taqqa yomashvatgan u kishi qara. Amaliyotda u taqqa yomashmayotidi, balki taqqa aylanyotidi. Oldi qarab olgan har bir qadami uni tog'ning cho'qsiga emas, balki o'zining cho'qsiga yaqinlashtirib-atidi. Hayotingda texmi ko'p tog'lar uchraysan. Ularga bak uzun qarab ketma. Qaragan siri tog'lar texmi qo'rqinchli ko'rindi. Birli qarab qo'yda, oldin qarab mang. Taqqa qarab bir qadam olsang, u sen uchun bir qadam paslaydi. Hurmat bildirdi. Agar sen tuyuqsiz bir bo'rik uchirganingda, bu man kelgan bir kelishmaslik va baxtsizlik deb o'ylab, uningdan qochib qutulishni o'ylasang, texim afsuslanarligi. Qochib qutula olsang, bu dal sening eng cho'ng baxtsizligingdir. Amaliyotda bu bo'ra sana kelgan kelishmaslik bo'lmasdan, balki omaddir. Chunki bo'rining hech kimga uchirmasdan sana uchirishi faqat va faqat seningla bo'rin yengish qobiliyatingning borligini tushundirdi. Chunki insonlarga ular yengilmaydigan qiyinchilik berilmaydi. Berilgankan uni tamoman yengalaydi. Uni yengish yangi kimlik ato qiladi. Bu yangi kimlik yangi reallikni shakllantirdi. Olam sening orzuying bo'yicha emas, sening kimliging bo'yicha harakat qiladi. Bo'rini yengandan keyin bo'rini yengib boqmagan odamdan bo'rini yengib boqqan odamga aylansan. Agar bo'rdan qochib qutula olsang, xo'sh bo'lib ketma. Bu bo'ri mangu qalbingda soy tashlaydi, qo'rqitadi va tushlaringda seni qo'g'laydi. Taquni qayt uchratib yangmaguncha. Qiyinchilik dal bo'rining misolidir. Buningdan keyingi hayotingda qiyinchilik degan so'zning o'rniga omad degan so'zni almashtir. Vaysashlarning o'rniga rahmatlarni almashtir.
muallim keldi. Hayotdagi eng cho'ng yumor nima? Taqdir rostlanib putilgan bo'ladi. Biroq kishilar o'ziga putilgan taqdirni topolmaydi. Gunoh degan so'z nishonga tekkizolmaslik deganlik bo'lib, hargizmi xato ish qilganlik uchun jazolanish bo'lmasdan to'g'rini topolmaslik degan gap. Birovning to'g'rini topolmaslikning o'zila yetarlik jazo hisoblanadi. Gunoh dal taqdirni topolmaslik deyishkin bo'ladi. O'z taqdirini topganda nishon qarab mangan bo'ladi. Uning birdan bir usuli emgakdir, xizmatdir, o'ginishdir. Xizmat qilmaslik nafas olmaganlik bilan barobar bo'ladi. O'z taqdirini tepish uncha o'ng'ay emas. Chunki hayot odamga uncha nozik muomala qilmaydi. Hayot safaringda sen putlishsan, so'qilasan, yiqilasan, charchaysan, yig'laysan va ba'zida yolg'on so'zlaysan. Shundoq vaqtlaring keladi. Qarindoshlaringni, do'stlaringni orqangga tashlashga majbur bo'lasan. Yana shundoq paytlar keladi. Ularni ko'mib qo'yishga majbur bo'lasan. Qish keladi. Biz to'nglaymiz. Yoz keladi. Biz terlaymiz. O'zgarishchan havo rayi bizni kasal qiladi. O'rmonlarda yovvoyi hayvonlar uchraymiz. Ko'chalarda bo'lsa, ulardanmi yovvoyi odamlar uchraymiz. Ofatlar yuz berib turdi. Mana bular hayotda hamma kishi yo'liqadigan ishlardir. Mana bu hayotlikqa to'laydigan boj. Bu o'xshash safar ikki xil odamni yoritib chiqadi. Biri g'oliblar, biri g'ofillar. Chunki o't qog'ozni ko'ydiralgan bilan to'mirni tavlaydi. Angla Ali, odam shundoq yashimi qilasimki, sen o'lgandan keyingi dunyo, sen tug'ilgan dunyo qaraganda sen tufayli texmi go'zal bo'lishi lozim. Mana bu g'oliblarning doim men dunyoni o'zgartaman deb tug'ilishining sababi. Da Vinci'nin oxirgi kunlari. 1519-yil aprelning oxiri. Da Vinci uda necha oy kasal karvatidan qopolmay, o'ziga o'limning yaqinlab qolganligini his qildi. O'tganki 2 yilda u Fransiya podshohining shaxsiy mehmoni sifatida e'tiborlanib, boylik va sharaflarga ko'milgan edi. Hatto Italiya adabiyot san'at gulnishining tirik simvoli deb ta'riflangan edi. Biroq 67 yoshida hayotini oxirlashtiradigan mushu kunlarda uning diqqatini boshqa narsalar tortib turadi. Kasal bo'lib yotganda bir qancha do'stlari yo'qlab keldi va uning to'limi xiyolchan holatini ko'rdi. Bu holati hargizmi burunqi to'xtamay gap qildigan Da Vinci'ga o'xshamay qoldi. U kuni do'stlariga o'zining balliq vaqtlaridagi aslamalarini va hayot to'g'risida o'ylaganlarini so'zlab berishni to'g'ri topdi. Da Vinci doim o'z taqdiri to'g'risida ko'p o'ylanadi. O'zining bugungi mashhur Da Vinci bo'lib qolishidagi sirni tepib chiqmoqchi bo'lgan edi. Leonardo da Vinci bu savolning va yoki bu tepishmoqning javobini o'zining balaliq hayotini aslash orqali topmoqchi bo'ldi. Uning balaliq davri Italiyaning Florensa degan shahardan 32 kilometr yiroqlikdagi Vinci deb atalgan bir kentda o'tgan bo'lib, dadasi bo'lsa hukumatning guvohlik berish o'rnida ishlaydigan sodiq burjuaziya a'zosi edi. Nikoh sirtida tug'ilgan bola bo'lish sifati bilan Leonardo har qanday kasbiy universitetga qatnashish huquqidan mahrum qolgan. Shu sababli doim yolg'iz yuradi. Vaqt topsa zaytun daraxtzorligidagi hech kim bormaydigan yerlarga berishni yaxshi ko'radi. Yov cho'shqilar bilan to'lgan qo'yuq o'rmonlik, shiddat bilan eqib tushgan shaqraqmalar, ko'llarda o'zib yurgan aqula va tik qiyolarda o'sib chiqqan yovvoyi gullar uni butunlay o'ziga maftun qilgan edi. U bir kuni dadasining ishxonasidan o'g'irliqchi qog'ozlarni olib chiqib, tosh ustida atrofdagi manzaralarni xohlagancha sizishga boshladi. Bu ishni u da necha kun davomlashtirdi. Hatto havo nachar kunlardami to'xtatib qo'ymadi. Hech qanday o'qituvchisi bo'lmagan sharoit ostida
tabiatni o'zining muallimi deb qaragan Da Vinci rasmlarni aynan jonliq sizib chiqish uchun har bir shayga hayotiy kuch ato qilayotgan inchki tafsilotlarni kuzatishining muhimligini his qildi. Bir qatim oq eris gulni sizib etib, uning shaklidan hayron qoldi. Oq eris guli urug'dan boshlab har xil bosqichlarni besib o'tib, eng oxirida hech qanday bir gulga o'xshamaydigan birdan-bir gulga aylanishda zodi qanday bir kuch bor. Leonardo bu gulning barliq o'zgarish jarayonini necha oy sarf qilib sizib chiqqan edi. 14 yoshga kirganda Da Vinci o'zining favqulodda rasm talanti orqali ayni davrdagi mashhur san'atkor Verocchioning ishxonasida shogird bo'lib ishladi. Bir qatim uningga Verocchio tarafidan loyihalangan bir farishtaning rasmini sizish vazifasi berilganda, bu rasmni o'zining uslubida sizib chiqmoqchi bo'ldi. Rasmdagi gulni sizish uchun balliq davridagi heliqi oq eris gulini asildi. Farishtaning chiroyidagi hissiyotni sizib chiqish uchun uda necha kun o'zini unutgan holda duo tilovat qilayotgan bir yoshning chiroyini kuzatdi. Farishtaning qanotini qanday sizish kerak? U bozordan bir necha qush setib olib, ularni inchkilik bilan kuzatish orqali qanotning qanday qilib badan bilan birlashganligi to'g'risida tadqiqot edib bordi. Oxiri qanotni farishtaning dolisiga o'rinlashtirish orqali tabiiy o'sgan tuyg'uni shakllantirdi. Shunda qilib Da Vinci tarixda tunji bo'lib, reallikqa eng yaqinlashgan farishta qanotini sizib chiqqan rassom bo'lib qoldi. Rasm muvaffaqiyatli sizilib bo'lgandan keyin u endi qushlarga hayron qoldi. Agar qushlarning ucha olishining siri tepilsa, odamlarmi ucha olishi mumkin deganlarni xayol qildi. 1481-yil bo'lsa, Da Vinci hayotining to'limi nachar vaqti hisoblanadi. İtaliya popi o'zi yasatqizgan cherkovni bezash uchun Lorenzodan Florensadagi eng yaxshi san'atkorlarni avatishni talab qildi. Klassik san'atkor hisoblangan Lorenzo qadimki tarixga qilchi qiziqmaydigan Da Vinci'ni yoqtirmaganligi tufayli Florensaga boradigan san'atkorlar tizimligidan uni chiqarib etdi. Da Vinci'ning eng ochchig'i kelgani bo'lsa, Florensaga bora olmaganligi bo'lmasdan, balki podshoh jamiyatidan artistlarga berilgan sherinkani va sadiqalarga tayinib hayot kechirish edi. Darvaqa, u Florensadan Milan shahriga kelib o'ltiraqlashdi. Turmushni qamdash uchun nuqul rassomlikqa tayinib qolmasdan, u yana arxitektorlik, injenerlik, anatomiya, suv ilmi va haykaltarashlik qatorliq kasblarni o'rgandi. Uni ishlatishni xohlaydigan har qanday xaridor va xo'jayin uchun astoydillik bilan ishlab berdi. Albatta, kirimi ko'rinarli yuqori ko'tarildi. Hayotini mushkil usulda analiz qilish jarayonida Da Vinci o'zining ichidagi mavjud bo'lib turgan bir xil yo'shirin kuchga diqqat qildi. Dal mushu yo'shirin kuch uni balaliq davrda yovvoyi manzaralarga boshlab berib, hayotning rangdorligi bilan uchrashtirgan. Mushu yo'shirin kuch uni dadisining ishxonasidan qog'ozlarni o'g'irlab qo'zib, rassomlikqa ishtirgan. Shundaqla Florensadan uni Milanga opirib, artistlarda ko'p uchraydigan manmanchilikdan ayirib tashlagan. Mushu yo'shirin kuchdan paydo bo'lgan ishtiyoqning kuchida hayotning manbasini izlash uchun u necha yuzlagan jasadlarni yerib ko'rishga jur'at qilgan. Mushundaq o'ylaganda uning hayotida aqlga muvofiq bo'lmaydigan birmi ish tepilmadi. Hatto uning nikoh sirtidagi bola bo'lib qolishimi uning baxtsizligi bo'lmasdan, balki hikmatga to'lgan baxt ishkanligini to'nib yetdi. Agar u bu kuchga qarshi chiqqan, qalbini tinglashni rad qilgan, kunlarini qaqshash va vaysash bilan o'tkazgan, ayni vaqtda boshqa artistlar bilan Florensaga berib popga yaxshichaq bo'lgan, rasm sizishni jon beqishning bir usuliga aylantirib olgan, ishlarni amalba tez qo'lining uchudili tugatgan bo'lsa, uning taqdiri qanday bo'ladi? Balkim u yanada yaxshi turmush kechirishi mumkin edi. Biroq hargizmi Leonardo da Vinci bo'lolmaydi. Bu yo'shirin kuch xuddi oq eris gulining ichidagi kuchga o'xshash, uning po'raklab echilishiga yetakchilik qilgan edi. Uning o'ladigan vaqti yetib keldi. Mushu paytda uning yodiga qalbining kundalik xotiralariga yezib qo'ygan mono qurloq keldi. Mo'l usulliq bir kun seni yaxshi uyquga boshlagandek, to'liq yashalgan bir hayot seni yaxshi o'limga boshlaydi. Leonardo da Vinci.
muallim keldi. Angla Ali. Kişiler ötmüşni özgertkili bolmaydı dep qaraydı. Bu tiptin xata. Ötmüşni tamamen özgertkili boludu. Onu özgertishning ochquchi bo'lsa, hozirni yaxshilashtir. Azap ichida yashayotgan bir odam uchun elib aytganda, o'tmishdagi har qanday bir ish baxtsizlikning sababi bo'la oladi. Xushal yashayotgan bir odam uchun elib aytganda, o'tmishdagi o'xshash bir ish baxtning sababi bo'la oladi. Ayni vaqtda tizimlikdan tushib qolgan Da Vinci uni tizimlikdan tushirgan kishiga g'azablangan bo'lsa, keyingi hayotida mashhur rassom bo'lgan Da Vinci u kishiga rahmat aytdi. Sen hayotingda o'ch bo'lib yurgan osh kishilarga hamon rahmat aytsan. Qarong'i o'rmonda qandoq ezib qolganingni, kimlarning seni eziq turg'inini o'ylavergandan bu yerdan chiqib ketishning yo'lini izdigining texmi afzal emasmi? Bir kuni bir askar dushmanlardan qochib, tog' bag'ridagi kichik bir o'ngkurga mo'kinib olibdi. Tuyuqsiz uning qo'lini bir o'michik chaqib olibdi. Og'riq azobiga chidamagan askar bu o'michikni mijib o'ltirib yetishni o'ylabdi-yu, yanala rahim qilib qo'yib bitibdi. O'ylamgan yerdan bu o'michik o'nkur og'ziga yangidan to'r to'qishga boshlabdi. Heliq askarni qo'g'lab kelgan dushman askarlar o'nkur eg'izdagi to'rni ko'rib, cho'qim odam yo'q deb faraz qilib ketib qopti. Hayotimda men ziyonkashlik qildi deb o'ylagan ashu kishilar amaliyotda sana eng cho'ng yordam qilgan kishilar bo'lib qoladi. Afsus, buni sen tushunmaysan. Yanil tushunmaysan. Üç xil odam. Men odamlarni moddaning 3 xil fizikalik holatiga o'xshataman. Ya'ni qattiq, suyuqlik va gaz. Bir parcha muzda suv molekullarini bir-biriga uyushtirib turadigan nurg'un energiya bo'ladi. Ammo bu energiyalar muzning ichiga so'linib qoladi. Muz eriganda bo'lsa, so'linib qolgan energiyalar qo'yib berildi. Suv gazga aylansa, texmo g'oyat zo'r energiya shakllandi. Gaz molekulalari yo'qlikka intilsa, uningdagi kuchni inson mangu tasavvur qila olmaydi. Tasavvur qilganda bo'lsa, mo'jiza yuz berdi. Qattiq holatdagi kishilar o'rin keladi. Ular qorong'ulik va bilimsizlikka vakillik qiladi. Ichidagi energiya teshig'i qo'yib berilmaganlik tufayli oxirida o'zini vayron qiladi. Ular dunyoning ma'lum kichik qismini butunlik deb qaraydi. Harakat qilmaslik intayin xatarlik. Chunki harakatsizlik bo'lsa, olamning shundaqla ruhning qonuniyatiga xilof. Biz harakatning ichida taraqqiy qilamiz va orom olamiz. Harakatsizlik o'g'irlikqa barobar. O'rin kishini dunyodagi eng chong o'g'ri deyishga tamoman bo'ladi. Chunki ular dunyodagi barliq insonlarning ruhidan tarkib topgan g'oyat zo'r chiqchiqning ustidagi bir tal keraksiz toshga o'xshash insoniyat taraqqiyotini orqaga surib yetadi. Nurg'un ruhiy kasallarning o'rtaq alohidaligi va boshlanishi o'rinliqdir. Harakatsiz odam uyqudan va kayfdan orom topadi. Yo'q, hushsiz yotadi. Ularning badani ruh uchun bir og'ir yuk hisoblanadi. Ulardan yaxshilik kelmaydi. Hatto tuzuk eskilikmi kelmaydi. Shun ular eskidir. İkinci xil odamlar suyuqlik holatida bo'lib, ma'lum darajada harakatga ega. Biroq ularning harakati xuddi kontrolligini yo'qotgan daryoga o'xshaydi. Ma'lum darajada boylik va natijaga erishsa-mu, yana bir narsa kamda his qiladi. Ularning barliq tirishchanligi, harakati va gap so'zlari egoni kuchaytirish va beqish uchun bo'ladi. Natijada vaqtli xushallik topgandek tursa-mu, qalbida yanala ocharchilik shakllandi. Shu sabablik ular o'zida boy, talaylik va kuchliklarni ko'rganda intayin beoromlik his qiladi va sarasimga tushadi. Hasad, o'shmanlik, tashvish, qo'rqish va ma'nisizlik qatorliq passiv kayfiyatlarning iskanjisida yashab, kvant energiya maydonida o'zi va boshqalar uchun to'xtamasdan passiv energiya tarqatadi.
Bu xil passiv energiya o'z navbatida passiv reallikni shakllantirdi. Shaxsiyatchilik ularning vujudini chirmab ketganligi uchun o'zi bilan insoniyatni bog'lay olmaydi. O'z mavjudligini isbotlash uchun har xil salohiyatlar kirib sig'ib etib, o'zi va boshqalar o'rtasida ayirib turadigan chegara paydo qildi. Texmi ichinarligi shuki, mening to'g'ri, sening xato kesligiga giribtor bo'ladi. Bu xil kasal ularning do'stlarini azaytib, dushmanlarini ko'paytirdi. Ma'lum nuqtadan elib aytganda, ular o'zining zodi nimaga muhtoj ekanligini va nimani izlayotganligini bilmaydi. Ammo nimadan qechiyotganligi aniq. Ularning qechiyotgani bo'lsa, dal ularning hozirdir. Ularning ruhi bir bo'lsa o'tmishdagi sabablar dunyosida, bir bo'lsa kelgusidagi yaxshi dunyoda. Xuddi uyning egisi bir necha hafta sirtda yurganda uyni chang-to'zon bosgandek, ruh hozirga qaytib kelmasa, badanni kasallik chirmaydi. Bu xil kishilarning o'rtaq alohidaligi o'zining hozirgi holatidan mangu rozi bo'lmaydi. Natijada puli yo'qlari tushkunlashidi, puli borlari tashvishlandi. Ularning izlaydigini boshqalarning diqqatini tortish bo'lganligi uchun boshqalarning yaxshi ko'rishiga, qo'llashiga haddidan ziyoda tayanib qoldi. Natijada jinoyat o'tkazishdan uyanmaydi. Moddiy jihatdan ehtiyoji qangan taqdirdami, ishki dunyosida bir xil qo'rqinch va qurg'oqchilikni his qiladi. Bu xil ishki bearamchilikni kayf, jinsiyat, hatto diniy asabiylik orqali vaqtliq narkozlab turadi. Burun bir ustozning bir shogirdi bo'lib, bir kuni kech tamoq etib yeyish uchun shogirdini o't tepib kelishga buyurdi. Shogird qo'lida sham ko'targanicha shamning yo'riqida sirtdan o't izlash uchun chiqib ketibdi. Xuddi yuqorqi shogird o'tning nima ekanligini bilmaganligi uchun qo'lida shamdan iborat o'tni ko'tarib olib sirtdan o't izlagandek, suyuqlik holatidagi kishilar hayotning asli ma'nosining o'zini to'nib yetish ekanligini bilmaganlikdan uyqudagi yo'lovchiga o'xshash tushida suv ichidi-yu, mangu ussizlikqa qolmaydi. Uchinchi xil kishilar, ya'ni gaz holatidagi kishilarning soni oz bo'lib, ular to'liq energiyada, to'g'ri yo'nalishda va kontrollikda yashaydi. O'y xiyollarning jangohi bo'lgan menga egoning iskanjisidan xoli turdi. Mengisida yuz berayotgan turli o'y xiyollarning ularga vakillik qilmasdan, balki egoning o'yini ekanligini aniq his qilib turdi. O'zida yuz bergan bearamchiliklarga avtomatik inkas bildirishning o'rniga uning sababini izlaydi. Sababini topganda bo'lsa, o'zini kontrol qilishni o'rganadi. Bearamchiliklarni tezlikda o'ngshash uchun elib berilgan avtomatik o'ngshashlarning amaliyotda egoning mazrik tamog'i ekanligini ular aniq biladi. Bilgan hamon o'y xiyollarga qatnashquchidan o'y xiyollarni kuzatuvchiga aylandi. Bearamlik egoni kichikiltidi. Xuddi rezingi to'pni bosgan hamon asliga kelish uchun kengaygandek, ego kichiklagan hamon asliga qaytish uchun har xil passiv inkaslarda bo'ladi. Bu xil passiv inkaslar o'zini oqlash, bahona izlash, boshqalarni xatoga chiqarish, ochiqlash, tillash, hatto zo'ravonlik qilish qatorliq alomatlarni o'z ichiga oladi. Ego mavjud bo'lmay qolishdan intayin ansiraydi. Inkas qaytirmay, savr orqali bearamlikqa ozroq bardoshlik berganda, ego bir qitim kichiklaydi. Kichikliganda bo'lsa, o'ylayotgan yolg'on men bilan uni kuzatayotgan haqiqiy men o'rtasida bo'shliq shakllandi. Bu bo'shliqqa g'oyat zo'r energiyaga ega shartsiz muhabbat singib kirdi. Dal shu paytda odam ruhiyatida yoki qalbida o'zini tasvirlab berolmaydigan illiqlik paydo bo'ladi. Bu xil illiqlik minnatdorlik, suyunish, mehribonlik, xushallik va xotirjamlik qatorliq aktiv ruhiy kayfiyatlarni paydo qiladi. Bu xil ruhiy kayfiyatlar kvant maydonida o'ziga va boshqalarga foydali bo'lgan reallikni shakllantiradi. Esimizda bo'lishi kerakki, amaliyotda kishilar ko'rayotgan reallik bo'lsa, yo'qlikni bor holatga o'tishidir. Muallim keldi. Angliyada Fransiyalikka qarshi kayfiyat yuqori ko'tarilgan paytda Fransiya pushtidan bo'lgan Voltaire Londonda turib-yotdi. Bir kuni ko'chadan o'tib ketib borganda, uni ko'rgan bir to'p kishilar bu fransiyalikni darg'asayli deb vaqirashdi. Voltaire o'zini besib olgan holda ularga mundoq dedi:
Hey Angliya xalqi, men Fransiyalik bo'lganligim uchun o'ltirmoqchi bo'lyapsizlar. Ajiba, mening Angliyalik bo'lolmay qilishimning o'zila Tangrining menga bergan o'limdinmi og'ir jazosi emasmi? Bu so'zlarni anglab intayin memnun bo'lgan Angliyaliklar uni sog' salomat uyga olib qo'ydi. Angla Ali, inson xarakteridagi ajallik ojizlik dal takabburlikdir. Odam tug'mi o'zini tuvan ko'radigan maxluq bo'lganlik uchun o'zini yuqori his qilish va ko'rsatish uchun to'xtamay badal to'laydi. Ularni azroqla maqtab qo'ysang, sen uchun tog'nim yo'tkab beradi. O'zini cho'ng ko'rsatish uchun boshqalarni kichiltishga, o'zini yuqori ko'rsatish uchun boshqalarni tuvalatishga tirishadi. Hamma yerda bolasini, erini, hatto setib olgan narsani maqtab yurgan bu bichora ayol qara. U boshqalarning siz haqiqatan qaltiskansiz degan so'zga zar bo'lib xudini yo'qotdi. Ayoli va bolalarga zo'ravonlik va til haqorat qilayotgan u bichora erga qara. Sirtqi dunyoda kuchini yo'qotgan u er uyda bo'lsa-mu o'zining kuchli ekanligini namoyon qilmoqda. Biroq buningdan umidsizlanma, ma'yuslanma, chunki bu ularning asli mohiyati emas. Egoning o'yini xolos. Xuddi bozordagi turli tuman ism va ranglarda kelgan ichimliklarning asli mohiyati suv bo'lgandek, har xil qiyofatda va niqoblarda rol o'ynayotgan bu kishilarning mohiyatimi o'xshashda suvdek pok, rangsiz, turoqsiz va shaklsiz muhabbatdir. Ularga yanala umid bilan qara. Ular hamon sening so'zingga quloq soladi. Ular qiydayotgan baliq o'xshaydi. Ular sening tushunishingga, eng muhimi ishonishingga muhtoj. Agar sen ularga qiydsang, voz kechsang, bu to'limi afsusnarli ish bo'ladi. Konu o'rindiq yoki gigant shir. Van Gogh ma'lum bir kuni bir o'rindiqni kuchirtib qolgan. Hamda bu faqat bir konu o'rindiqkan-ku deb ketib qolmasdan, balki o'rindiqqa uzundan uzun qaragandan keyin qo'liga rasm cho'tkisini olib, uni sizib chiqqan. Bir necha dollarga setib olg'ili bo'lgan bu o'rindiq Van Goghning qo'li orqali 25 million dollarga yaraydigan katta asarga aylangan. Van Gogh o'zi ko'rgan bu o'rindiqdagi bir xil mavjudlikni uninga hech qanday ism qo'ymay va yoki hukm qilmay turib to'nib ketgan. Biz doim o'zimizga men bir konu o'rindiq deb ism qo'yib olamiz. Natijada mangu konu o'rindiq bo'lishga tirishimiz. Har qitim men degan so'zni qilgan vaqtimizda allburun saxta mendan birini yaratib chiqamiz. Har qitim men degan vaqtimizda dal men emas qismimizga qaraymiz. Bu saxta men bizning jinsimiz, oila kelib chiqishimiz, badanimiz, millatimiz, irqimiz, kasbimiz, mol-mulkimiz va dinimizni o'z ichiga oladi. Uningdan boshqa biz o'taydigan har xil rollar, ya'ni ona, dada, doktor, injener. Shundaqla o'tmishimizdagi aslamalarimiz bu saxta menni tashkil qiladi. Mundaq qilib aytganda biz doim deydigan men faqat va faqat o'zimiz to'qib olgan hikoya xolos. Biz mana shu hikoya ichiga g'arq bo'lib va ishongan holda menning iskanjisidan qutulanmay yashaymiz. Kvant fizika olimlari jismlarning shakli kuzatuvchining uningga qanday qarshi tarafidan belgilanadi deb qaraydi. Obyektiv dunyo, ya'ni tashqi reallik hargizmi subyektiv kuzatuvchi, ya'ni odamdan ayrilib mavjud bo'lib turmaydi. Hamda uzluksiz kuzatuvchining ta'siriga uchrab turadi. Har qanday bir o'y fikr shalang, ojiz energiyaga o'xshaydi. Bu o'y fikrlar ongsiz va ongli holda takrorlanish orqasida belgilik zichlikka ega bo'ladi. Odam dal o'zining ongsiz o'y xiyollarining fizikalik ifodalanishi xolos. Oddiy qilib aytsak, reallik, ya'ni kishilarning qallasidagi taqdir kayfiyat tarafidan, kayfiyat o'y xiyollar tarafidan, o'y xiyollar kimlik tarafidan shakllanadi. Shuni asli saqlashimiz kerakki, kasallik bo'lsa, mengidagi takror o'y xiyollarning natijasidir. Har qanday o'y xiyollarning yorlantirish va davolash xususiyati bor. Oddiy qilib aytsam,
ig'ir kasalga giribdor bo'lib qolgan bir kishi texi dunyoga qo'shadigan to'hpisi borligiga shaksiz ishonsa, salomatligi tezda asliga kelishga boshlaydi. Aksicha, hayotim arzimas deb o'ylasa, o'limga qarab mangadi. Ba'zi kishilarning kasallikdan qutulmoqi intayin qiyin bo'lib, kasallikka xumor bo'lib qoladi. Men kasal degan hukmni allburun o'zining salohiyatiga, mundaq chiqarib aytganda kimligiga kirgizib olganligi uchun xuddi qish fasli bilan qor degan hukm bildi kelgandek, men bilan kasal degan hukm istiqiylik bog'lanish yasab chiqdi. Qish faslini qorsiz tasavvur qilish qiyin bo'lganga o'xshash, u xil kishilarning o'zini kasalsiz tasavvur qilmoqi tasqi to'xtaydi. Kasaldan qutulish kallasidagi menning o'zgarib ketishdan derak bagashga, menni saqlab qolish uchun kasallikni mo saqlab qoladi. Muallim keldi. Bir kuni bir kishi sher tog' cho'qqisida tug'ib bo'libla o'lib qopti. Dunyoga yangidan ko'z ochgan shir bolasi tog'dan dumlab tushib, tog' bag'rida o'tlab yurgan bir to'p qo'zlarning orasiga kirib qopti. Ko'zini ochib tunji ko'rgan narsalar qo'y bo'lganlik uchun shir bolasi o'zini qo'y deb hukm qildi va ishinibdi. Natijada qo'ylarga o'xshash ma'rab va o'tlab kun o'tkazibdi. Oylar o'tib, yillar o'tib, ma'lum bir kuni ovlash uchun kengri dalaga chiqqan bir yovvoyi shir bir to'p qo'ylarning orasida heliqi yosh shirning ma'rab va o'tlab yurganini ko'rib, ko'ziga ishonmay qopti. Hamda etilib berib, bu yosh shirni tutib oldi. Qo'rqqanidan qanday qilarini bilolmagan bu yosh shir yovvoyi shirdan o'zini yemaslikni, bir qo'shiq qenidan kechibtishni o'tinibdi. O'zini qo'y deb yashab kelgili uzun bo'lgan bu yosh shirga uning qo'y emas, balki o'ziga o'xshash shir ekanligini qanday tushuntirishni va ishontirishni bilolmagan bu yovvoyi shir uni bir ko'l bo'yiga olib boribdi va uningga ko'lga qarashni buyuribdi. Ko'ldagi o'zining sho'lisi bilan uni qo'rqitayotgan yovvoyi shirning chiroyining o'pmoqshash ekanligini ko'rgan bu yosh shir darru shirxas kuch va hayvatga to'libdi. Ali, shuni esingda tutishing kerakki, sen kimga yoki nimaga aylanib qolgan bo'lsang, men mushu deb o'ylaysan va ishinib qolasan. Aksicha, sen o'zingni kim yoki nima deb o'ylasang va ishansang, shuningga aylansan. Har zaman, har vaqt ichingda sen o'ylab yetolmaydigan, tasavvuringdan halqigan bir gigant shirning borligini mangu unutib qolma. Sırlıq orada. Babilon padişahı dövlətidəki barlıq hünərvən və yağatçı ustamlarını yığıb, hər qancha aqıllıq kişimi kirishki cüret qılanmaydıgan, kirgen təqdirini mi ezib qaldığan, intayin çoğun bir sırlıq orada saldırıbdı. Küllərinin biri, Ərəblərinin bir padişahı onun ordusığı ziyaret kepti. Sırlıq orada arqılıq özünün hayvetini namayan qilish üçün Babilon padişahı Ərəb şahini bu sırlıq ordağı təklif qıptı. Sırlıq ordağı kirgendikin qatmı-qat tosaq və murakkab yollarda ezib qalğan Ərəb şahı intayin xorluq his qıptı. Biroq oxiri chiqish eg'izini tepib, qutulib chiqib ketibdi. Gerçi intayin açığı kelgan bolsa-mu, o'zini besib olgan holda Babilon padişahıga Arab dövlətini moshunga o'xshash bir sirliq o'rnining borligini, fursat bo'lganda uningga ko'rsatib qo'ydiganligini aytibdi-da, odamlarni elib dövlatiga qaytib ketibdi. Uzoq o'tmay Arab shohi Babilonga qo'shin tortib, ularni gumron qilibdi. Padişahni bo'lsa to'giga bog'lab 3 kecha kunda safar qilgandan keyin cheksiz ketgan bir qumliqning o'ttirisiga tashlabdi va uningga: "Ey dunyoning padişahı, ayni chaqda nurg'un xato yo'llardan, qo'rqinchli ishlardan, agir-bugiri palampaylardan va chunqur ozganlardan tuzilgan murakkab sirliq o'rnan bilan meni ozdirmoqchi bo'lgan edi. Biroq men yanada chiqib ketaligan. Sen turgan bu cheksiz qumliq bo'lsa, dal sana ko'rsatmoqchi bo'lgan sirliq o'rdan. Bu yerda seni ozdirdigan yo'l, to'saq, xato ishik va ozganlar yo'q.
Qani, men sening bu sirliq o'rdidan qandoq chiqib ketirganligingni ko'rib baqay, deginicha ketib qapti. Natijada Babilon shohi uzunga bo'lmay hufsizlik va ocharchilikdan jon uzibdi. Muallim keldi. Qara Ali, nishonsiz hayot bo'lsa, to'g'rilanmagan soatga o'xshaydi. To'g'ri mangandek ko'rinadi, biroq azaldan to'g'ri vaqtni aytib berolmaydi. Odamning nishoni ikki xil bo'ladi. Biri ichki nishon, yana biri tashqi nishon. Ichki nishoniga yetgandan keyin tashqi nishoning o'ng'ayli ish qashidi. Dengizga og'zi itik quruq botolkadan birini tashlaganingda, u g'oyat zo'r dengizda laylab yurgan bir quruq botolka xolos. Agar uning og'zini ochib etganingda, suv tabiiyla kirib to'ldirdi. To'lganda bo'lsa, u allburun dengizga aylanib bo'lgan bo'ladi. Ichki nishoning yetish mana shundoq seni kuchlantirib etadi. U chaqda ishlarni sen qilmaysan, olam sen orqali qiladi. Sen yozmaysan, olam sen orqali yozadi. Xuddi qaysi bir shoir aytgandek, men bo'lsam nayning ustidagi bir tal tushk. Tangri puvlaydi. Mendan ovoz chiqishga boshlaydi. Qani, musikamni angla. Ichki nishoninga yetganda ishlardan xushallik izlamaysan, balki hamma ishlarga xushallik kirgizsan. Nimani qilsang, ta'ling keladi. Xuddi quruq botolka oltini yo'qotgandila dengizga aylanolgandek, kallangdagi menni yo'qotganingda senmi bir g'oyat zo'r kuchga aylansan. Ichki nishoning yetishning birinchi bosqichi va shundoqla eng oxirgi bosqichi bo'lsa, hozir yashashni bilishdir. Kishilarning hozirda yashay olmasligiga sabab bo'lsa, ularning kallasidagi men o'tmishni tragediyalik hikoyaga aylantirib, hozirni o'tmishning ko'ngilsiz natijasi qilib ko'rsatdi. Yoki bo'lmasa, kelgusi cho'qim xushal bo'lasan degan va'dani berish orqali hozirni bo'lsa, kelgusi uchun to'laydigan badal qilib ko'rsatdi. Uyingda kitob ko'rib o'ltirgan vaqtingda o'zingdan hozir mening do'stlarim bormi, oshiqim bormi, ota-onam bormi degan savollarni so'rab ko'r. Balkim bor deb javob berishing mumkin. Biroq yana bir so'rab ko'r. Hozir ular rostli bormi? Amaliyotda ularning bor ekanligi esingda xolos. Ular faqat aslamangda mavjud. Kitob o'qiganingda sen va kitobdan boshqa hech qanday narsa mavjud bo'lmaydi. Buni tushunganingda sen hozir yashaysan. Hozir yashashning birinchi qadami bo'lsa, hozirni qabul qilishdir. Hozirni qabul qilishning oldingi sharti hozirning mangu yaxshi bo'lganligini bilishdir. Doim hozirni ehtiyojingga moslashtirish emas, balki hozirning ehtiyojiga moslashmoqing lozim. Hozirning sen uchun eng yaxshi ekanligini tunib yetgan vaqtingda qilgan har bir ishingga xushallik ato qilasan. Natijada har bir ishingda sifat paydo bo'ladi. Ondan tashqi dunyodan xohlagan bir nishonni tanla. Nishon bilan xushallik birlashsa, qizg'inlik aylandi. Qizg'inlik degan so'zning ma'nosi bo'lsa, Tangri tarafidan egallanish demakdir. U chaqda ishlarni sen qilmaysan, Tangri sen orqali qiladi. Ichki nishoning qarab bir qadam olganingda, u sen qarab 10 qadam oladi. Ma'lum bir nishonga ega bo'lgan kishi hayotdan iborat bu sirliq o'rdida meyli qanchalik to'salg'i va yoki ozdirishlar bo'lsin, hamon chiqib keta oladi. Uningdan chiqib ketishning usuli bo'lsa, hozirni yaxshi qilishdir. Nishoni yo'q kishi bo'lsa, xuddi arab shoyining qumliqiga o'xshash gangrash ichida yashaydi. Hech qanday to'salg'i, xato ishlar, ozgonlar va mag'lubiyatlarga uchramaydi. Biroq mushu uchirmasliklar bo'lsa, dal eng cho'ng echinishlik ezib qilishni keltirib chiqardi. Sen yalğız emas. Qadimki mayalıqlar salamlashgan vaqtda men yana bir sen degan jumlani ishladim ekan. Ularning ifodalamoqchi bo'lg'ini, sen qandoq bo'lsang, men shundoq. Yaxshi turgan bo'lsang, menmi yaxshi. Ko'ngling yerim bo'lsa, mening bu ko'nglim yerim. Bu nima degan oddiy, biroq shuncha go'zal va kuchli salom, ha?
Gerçi qadimki mayalıqlar kvant fizikasi to'g'risida hech nimani bilmasimi? Bu xil salomlashishning o'zidala kvant fizikasining sen yolg'iz emas degan prinsipi chiqib turdi. Albatta, hayot musofimizda minglagan o'xshash bo'lmagan o'zimiz bilan uchrashib turamiz. Ba'zida o'zimizni dunyodan ayrim yolg'iz his qilsaqmi, amaliyotda atrofimizdagi har bir shay va odam bilan bog'lanib turamiz. Kvant fizika nazariyasi bo'yicha elib aytganda, yolg'iz holda mavjud bo'ladigan hech qanday narsa yo'q. Hamma narsa bir-biri bilan bog'lanib turadi. Bu xil bog'lanish rayonsizlashish deb ataladi. Atom zarrachilarini o'zining asli mohiyati qilgan bu shaylarning ko'zimizga ayrim ko'rinishining sababi bo'lsa, vaqt va bo'shliq tarafidan aldangan 5 sezgu a'zolarimizning cheklimligidandir. Olamga nazar tashlaganda qaraydiganimiz bir butunlik, biroq ko'rganimiz ayrimlik. Qaraydiganimiz cheksizlik, biroq ko'rganimiz chekliklik. Qaraydiganimiz yo'qlik, ko'rganimiz barliqdir. Har bir odamning badanda o'ltiraqlashgan ruhmi bir-biriga bog'lanib turdi va ta'sir qilib turdi. Maymunga bananni yuyib yeyishni o'rgatish uchun ma'lum bir orolga kelgan bir turkum olimlar g'alati bir hodisani bayqagan. Dastlabda oroldagi tunji maymunga bananni yuyib yeyishni o'rgatish uchun 45 kun vaqt sarf qilgan. Biroq boshqa maymunlar intayin qisqa vaqtda bananni yuyib yeyishni o'rganib olgan. Natijada odamning maymunga o'rgatganiga qaraganda maymunning maymunga o'rgatmagi o'ng'ay bo'ladi ekan deb xulosa chiqargan. Olimlarni hayron qoldirgan hodisa faqat mushula emas albatta. Bir necha haftadan keyin olimlar o'zi turgan oroldan necha 100 mil yiroqlikdagi yana bir orolda yashaydigan bir to'p maymunlarning tuyuqsiz bananni yuyib yeyishga boshlaganligini bayqagan. Ular buni qanday o'rgandi? Halbuki butkul dunyodagi insonlar bir-biri bilan chambarchas bog'langan bo'lib, dunyoning halok bo'lishi yoki gullanishi kollektiv ong bilan zich munosabatli bo'ladi. Faqat va faqat ittifoqlik va inoqliklar shaxs va jamiyatning taraqqiyotiga kafolatlik qila oladi. Bu xil inoqlikni faqat muhabbatli o'rindiya oladi. Shunga men muhabbatni e'tiqoddan muhim o'ringa qo'yaman. Chunki e'tiqodning bizni boshlab boradigan eng oxirgi manzili yanada muhabbat bo'lib chiqadi. Muallim keldi. O'qituvchi sinfdagi bolalardan qarong'ulik tugab tang atqanlikni qandoq bilamiz deb so'rabdi. O'quvchilardan biri agar anjur darxi bilan zaytun darxini farqlantirarligidek yo'riqliq tushsa, tang etibdi desak bo'ladi deb javob beribdi. Yo'q muallim, meningcha qo'y bilan o'chkini farqlantirarligidek yo'riqliq tushsa, tang etibdi desak bo'ladi deb javob beribdi yana bir o'quvchi. O'quvchilarning javoblarini anglab bo'lgandan keyin o'qituvchi kulimsirab turib, yiroqdan sizlar azaldan ko'rib boqmagan notnush bir odamni ko'rib, "Ha, qarindishim kelib etibdi" deyalgan vaqtinglarda insoniyat uchun qorong'ulik tugab, tang atqanlik bo'ladi deb javob beribdi. Angla Ali, boshqalar mayli qanday o'ylasin, sen o'zingni insoniyat bilan bir deb o'yla. Butun insoniyatning kuchi menda deb o'yla. Qilayotgan ishingga vujudingni ber. Natijadan huzurlan, biroq bog'lanib qolma. Natijaga bog'lanib qilish ezquni ko'rgan bilan barobar. U seni naka qiladi yoki g'arq qiladi. Manchilik, manmanchilik va ayrimchiliklarni ko'ni chaponni selib etgandek tashlab et. O'zingni butkul insoniyat bilan bir gavda qilalig'ingda mugdab yotgan tog'larmi sen uchun uyg'undir. Daraxtlarning ovozlarini, suvlarning naqshlarini anglaysan. Nil daryosini o'ttirdan ayirib etgani hargizmi Musoning xossasi emas, balki kishilarning qo'l tutishib ishonch bilan olgan o'rtaq qadamidir. Uchirgan har bir odamga, narsaga, ishlarga, hatto hayvonotlarga muhabbatingni to'liq ber. Ularni o'zingning o'qituvchisiga aylantir. Hatto qaramoqqa so'g'uq tuyulgan kishilarni va foydasiz ko'ringan ishlarni qabul qilishni va suyishni bil. Foydasiz deb qaragan ashu ishlar va kishilar sen uchun eng chong yordamda bo'ladi. Sen hech qanday narsaga sababsiz uchrab qolmaysan. Oldingdagi sening menishingga to'salg'i bo'lgan
aşu maşınның şoförüge rahmet ayt. To'g'ri, uning seni to'sib qo'yg'iniga va yoki sur'atingni ostiltib qo'yg'iniga rahmat ayt. Chunki dal shular sababli sen o'limdan qutulib qolasan. Söygüningning munu gapini esingdan chiqarma. Hasan Husanni ko'rish uchun yomg'irni yaxshi ko'rishni bilishing lozim. Yosh to'kma demayman. Yosh to'kkanda qong'uch to'k. Bir tomchi yoshnimi ichingga yutma. U sana o'zining tuzluq bo'lganligini to'liq his qildirib bo'lganda tabiiy to'xtaydi. Har qanday azob san o'gatmoqchi bo'lganini o'gitib bo'lgan aman to'xtaydi. Har bir harakatingga ochiq g'azab yoki o'chmanlik emas, balki muhabbat yiqilg'i bo'lsin. Ochiq o'zingimi, o'zgugimi ofat elib keladi. Qattiq bo'ronda yalpinayotgan o't yolqinidan boshqalar qandoqmi isnolisin. Kamchilik, xatoliklaringdan numus qilma, ularni so'y. Xuddi o'tning atrofida tutun bo'lgandek, har qanday harakatda kamchilik va xatolik bo'ladi. Bu xatoliklar sana endi qilma, vazkech deyish uchun emas, balki endi mundaq qil deyish uchun keldi. Dunyoda mag'lubiyat deydigan narsa yo'q. Agar ashu mag'lubiyatlardan oz to'la narsa bilib olsang, bu mu bir g'alaba? Chunki qilishning eng cho'ng mevasi bilishdir. Qalbingning hech kim cheqila olmaydigan yerlarga "Men insoniyat uchun, insoniyat men uchun" degan jumlani uyib ol. Mana bu kuch bilan o'zing va kishilar uchun xizmat qil. O'zingni insoniyatga qancha bergan siri, shuncha berish qobiliyatiga ega bo'lasan. Ömüçükning so'zi. Hayvanotlar dunyosi bo'lsa mahoratchilar va fursatparastlar deb ikkiga bo'linadi. Burkutga o'xshash hayvonlar mahoratchilar turiga tava bo'lib, ovlaganda o'zining alohida mahoratiga tayinadi. Boshqa vaqtlarda o'zining rohat va tinch holatini saqlaydi. Fursatparastlar bo'lsa mayli yemaklik izlash yoki kushandilardan saqlanish bo'lsin, fursatga tayinadi. Shunga ular doim jiddiy holatni saqlaydi. U bir yozning tushdan keyin edi. Turpanga e'lon ishlash uchun bordik. Turpan issiq deyish hargizmi turpanning yozdagi o't issiq holatini tasvirlashga yetarlik bo'lmaydi deb qarayman. Oran deganda bir ujmi daraxtining ostiga kirib oldik. Bechora to'pi besib ketgan bu daraxtni yillab hech kim yuyib qo'ymasimi, yanala hech kimdan o'zining soyasini aymaydi. Gerçi mushu soyisi va mevalar bilan nurg'un kishilarni cho'ng qilib qeritgan bo'lsa-mu, bu üzümü daraxtining qerib ketganligiga hech kim diqqat qilmagan edi. Tuyuqsiz üzümü daraxiga to'r bog'lagan bir o'michga ko'zim tushdi. Bu o'michik dunyoning barliq ishlaridan bexabar. Shundaqla kari yo'q holda to'r to'qiyotdi. Uning to'rig'i ilishib qolgan chivin qatorliq kichik hasharotlarni ko'rib, ondan o'michikning hasharotlarni yeb hayot kechirdiganligini bildim. O'michik hasharotlarni o'zi qiladi ekan-yu, biroq men ta hozir qadar biror o'michikning chivin qo'g'layotganligini ko'rib boqmadim. Bu nima degan ahmoqona gap? Agar o'michik rastilla chivinlarni qo'g'lab tutaman deb o'ylasa, menga bir talnimi tutamay ocharchilikdan o'lib qoladi. Shu sababli hayvonotlar dunyosidagi mahoratchi hayvon bo'lish sifati bilan o'michik chivin qo'g'lashni emas, balki to'r to'qishni tanlagan. Chunki to'qigan to'r qancha mustahkam va cho'ng bo'lsa, oziqliqlar o'zligidan keladi. Tuman minglagan kishilarning pul, obro'y va huquq uchun shuncha tirishibmi u narsalarga erishamasligining sababi bo'lsa, dal mushiyad ishkanda dedim ichimda. Chunki kishilarning qarg'ulacha bu narsalarni qo'g'lashi dal o'michikning chivin qo'g'lab tutaman deyish bilan farqlanmaydi. Tova. Biz insonlar mushu o'michikchilikmi bo'lamapti. Undaqda biz to'rni qanday to'qiymiz? Muallim keldi. Ma'lum bir kuni bir kishi yo'ldan o'tib ketib, ibodatxona selish uchun g'arbida to'p tushayotgan 3 kishini ko'ribdi va ayrim-ayrim holda ulardan nima ish qilayotganligini so'rabdi. To'p tushayotganimni ko'rmayyotamsan deb javob beribdi birinchi kishi nihoyat achchiqlangan holda. Men ishlab jon beqiyotman,
deb javob beribdi ikkinchi kishi. Uchinchi kishi bo'lsa, men Tangrining uyini selayotaman deb javob beribdi. Qara Ali, garchi bu 3 kishi o'xshash bir ishni qilayotgandek ko'rinsimi, amaliyotda ular ayrim-ayrim 3 ish qilayotgani hisoblandi. Chunki ularning bu ishlarni qilayotgan maqsadi o'xshamaydi. Natija hamon nima ish qilganing orqali emas, balki u ishni nima uchun qilayotganing orqali belgilandi. Shu sababli birinchi kishi mangu top tushuydi. Ikkinchisi bo'lsa jinini qamdaydi. Uchinchisi Rasululloh Tangrining uyini yasab chiqadi. Shundaqla uningda erish charchash bo'lmaydi. Bo'lsimi huzurlandi. Har bir odamning qilayotgan ishi bo'lsa, dal o'michikning tor to'qishiga o'xshaydi. Qancha inchga, qancha mustahkam to'qalasa, uzuqliqlar kechib ketolmaydi. Biroq mening qilayotganim oddiy bir ish tursa, qandaqmi cho'ng ishlarni vujudga chiqara olayman deb o'ylab qolma. Yer beg'irlig'ich hayvonlarning terilari tadrijiy taraqqiy qilish jarayonida badanini texim issiq saqlash uchun yumshoq paylarga o'zgargan edi. Biroq kim bilsin, ularni sovuqdan saqlash uchun paydo bo'lgan bu oddiy paylar bo'lsa, ularni osmonda uchadigan qushlarga aylantirib qo'ydi. Ana shunday oddiy ishlarni oddiy bo'lmagan maqsadlar bilan vujudini berib, uzluksiz davomlashtirsang, hamon bir kuni sen o'ylagan oddiy ishlar seni osmon ko'tarib chiqadi. Angla Ali, odam har qanday bir ishga butun vujudini bermak lozim. Qilayotgan ishlaringni boshqalarga ko'rsatishing emas, hayot vazifangning sutida o'rinla. Hatto kishilar oldirab bayqay olmaydigan inchik tafsilotlarga diqqat qilish va qilmaslik sening mag'lub bo'lishing yoki g'alaba qilishingni belgilaydi. O'qituvchilarga ayt, o'quvchilarni olim qilish uchun tarbiyalamasa, sinf ularni zanglik qiladi. O'g'itishdanmi muhim bo'lgani o'quvchilarda mangu o'rganish ro'yini shakllantirishdir. O'qituvchining saposi bo'lsa, bolalarga nimandaq tushunmaydigansizlar deyish orqali emas, balki o'ziga ajab tushundira olmayman-ku deyish bilan o'lchindi. O'quvchilarga ayt, kitoblarni jinidan aziz, muallimlarni ota-onasidanmi ulug', sinflarni oilasidanmi illiq ko'ra olmasa, partiyalar ularni zanglik qiladi. Yaramliq o'quvchi bo'lsa, men bilolmadim deyish bilan emas, balki hozircha bilolmadim deyish bilan o'lchindi. Navoiylarga ayt, nonlarni o'zi yeyish uchun yiqib, ondan boshqalarga sotsin. Unda qilolmasa, tonurlar g'azablandi. Yozuvchilarga ayt, qalamlari arzon, xatlari sat bo'lsa-mu, yurikini yozsin. Unda qilolmasa, ular siyohlar qog'ozlarni isrof qilg'uchiga aylanib qoladi. Doktorlarga ayt, davolig'i bo'lmaydi degan kasallarni-mi davolashga tirishsin. Chunki olamga dori avval, kasal keyin kelgan. Tanharkatchilarga ayt, men endi bo'la olmadim degan vaqtda yana yugursin. Ular o'zida qanchalik yushirin kuchning borligini mangu bilolmaydi. Saqchilarga ayt, rahimsiz bo'lish uchun rahimdillikdan, rahimdil bo'ldim deb rahimsizlikdan voz kechishning hojati yo'q. Ular bo'lsa xalq saqchisi, xalqni qo'g'daydi, xalq tarafidan qo'g'dilindi. San'atkorlarga ayt, naqshlar orqali o'zini emas, o'zi orqali naqshlarni ifodalasin. Chunki xalq ularning naqshlarini emas, hayotini mi do'raydi. O'zingga ayt, qaysar bo'l, men seni so'yman.